dolarını sayıyordu. Acı olsun. Hatice bozuldu. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni o'tgan galgi Tursun aka siz bilan bo'lgan juda ham mazmunli muloqotimizning davomi bo'ladi. Juda ko'pchilik taklif qildi, tavsiya qildi, talab qilishyapti. Bebaho tarixiy obidalarimizni asrab-avaylashga butun xalqimizni jalb qilish kerak. Ularni hali mehmonxonaga, yemakxonaga hali faqat pul topish uchun vositaga aylantirish hollari yo'q emas. Bugun bu haqida gaplashamiz. Demak, O'zbekistonda tarixiy obidalarni asrab-avaylash muammo va yechimlar. Keling, bu boradagi ancha yillardan beri yig'ilib qolgan va keyingi paytda shiddat bilan birin-ketin bartaraf etilayotgan muammolardan boshlasak. Marhamat. Assalomu alaykum. Men shu o'tgan safar jon kuydirib olib borgan ko'rsatuvingizni elga manzur bo'lgandan juda xursandman va mana shu hamkasablarimiz, shu sohani fidoilari, shu sohani mutaxassislari, ekspertlari, bilimdonlari mana shu sohani bugungi kunda aktual bo'lib turganligi uchun bunga o'zini hissasini qo'shish, o'zidagi bilimlarini namoyon qilish, jamiyat tanishtirish bo'yicha jon kuydiryapti. Bu juda albatta quvonarli hol. Biroq haligi xalqimizda bir hikmatli metafora borki, halva halva degan buni og'iz tushmaydi. Buni faqat kurashamiz, do'ndiramiz, himoya qilamiz, saqlaymiz, qo'riqlaymiz degan bilan himoya bo'lib qolmaydi. Buni butun jamiyat, mana aytyapsizki, jamiyat qiziqyapti. Demak, uni asosiy himoyachisi bu jamiyat. Jamiyatni yoshi qarisi, jamiyatni shahardagi ziyoliyu uzoq chekka qishloqdagi dehqoni, buni hammasi agar shuni qadr qiymatini anglab yetsa, o'shandagina biz bu bebaho ajdodlardan meros qolgan, merosni bitta qonuniyati bor. Meros albatta bu bilim bo'ladimi, mulk bo'ladimi? Undan keyingi avlodga yetkazish kerak. Bu qonuniyat. Lekin mana shu ko'p hollarda duch kelyapmizki, bizga omonatda endi biz omonat qoldirishimiz kerak kelgan. Omonat degan gap bu hozir ko'pchilik buni e'tibor bermaydi yoshlar. Omonat degansa bu qarz degani. Qarzni uzatish bu farz degani. To'g'ri. Ana shu qadimiy bizning xalqimizga xos va mos bo'lgan bu hamma xalqda ham duch kelmaydi. Hammaning o'zining madaniyati, ma'naviyati bor, lekin bizning xalqda bu qadriyatlar juda ham chuqur singan. Buni saqlab qolishni yo'lidan bittasi mana shu qadriyatlarni poydevori bo'lgan, asosiy formati bo'lgan mana shu ajdodlardan qolgan merosni ham nomoddiy, boyaga aytganingizdek, meros, ma'naviyat degan so'zlarimiz bu nomoddiy, to'g'ri, boyligimiz. Moddiy boyligimiz xalqniki. Mana bu bozor, boy aytganingizdek, biron bozor yo savdo nuqtasi yo bir qanaqadir bir ko'ngilochar joylar, bular bir kishini manfaatiga xizmat qilishi mumkin yoki bir guruh, lekin xalqni manfaatiga ham xizmat qiladigan bo'lish kerak, dunyo ahliga. Dunyo ahliga, chunki O'zbekiston hozir oxirgi yillarda shunday dunyoga ochildiki, mana kuni kecha men mana nimada Dehli shahrida mana kecha uchib keldim. Dehli shahrida umumjahon madaniy merosi UNESCO'ning 46-chi butunjahon sessiyasi bo'lib o'tdi. Hindiston bosh vaziri janob Modi qatnashdilar. Juda katta nufuzli. 2 kun davomida Audrey Azoulay UNESCO'ni bosh direktori marza qildilar va albatta men quvonarli hollari ham bor, achinarli hollari ham bor. Chunki tarixiy shaharlarimizda bo'layotgan turli o'zgarishlar, yangi shaharlarning paydo bo'lishi, yangi binolarning qurilishi butun jahon hamjamiyatini qiziqtirayotgan ekan, ular bizdan kam xavotirga tushmayapti. Bizdan ular juda ham xavotir bildiryapti. Qarang, ana ular qarangda endi buni hayron qoldim. Eng qizig'i Xitoyda, demak, madaniyat vaziri qatnashib so'zga chiqib aytdiki, biz butun dunyoda arxeologik tadqiqotlarga dunyo madaniy merosi saqlab qolish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib boryapmiz va
Osiyo mintaqasidagi jamiki madaniy meros obyektlarini saqlab qolishga Xitoy yetarli ham mablag' ham metodikani qo'llashga tayyor deb e'lon qildi. Va shu jumladan men xursandchilik bilan eshitdikki, hayron qoldik. Keyin aytadiki, biz mana butun dunyoda jumladan O'zbekistonning Surxondaryo, Janubiy Surxondaryo viloyatida keng arxeologik tadqiqotlarni olib bormoqchimiz deb hamma haligi O'zbekiston deb yozilgan joyga qarab qoldi. Buddan haykallari chiqdi. Shundan kelib chiqib, mana men bitta raqamlarga haligi murojaat qilmoqchiman. Bu yerda mana biz 2023 yilda madaniy meros agentligining davlat nazorat bo'limini hisoboti, ma'lumotnomasi. 2023 yil davomida 114 ta noqonuniy mana madaniy meros obyektlariga va uni tutashuvlarda 114 ta noqonuniy holatlar aniqlangan va huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilingan. Shulardan 53 ta jinoiy ish ochilgan, 61 ta ma'muriy ish ochilgan va yetkazilgan ziyonni eshitsangiz, hozir raqamlar to'g'rimi deb qolasiz. 55 ta madaniy meros obyektiga 1 trillion 36 milliard 396 million so'm ziyon yetkazilgani aniqlangan. Ko'rdingiz, mana tarixga bo'lgan behurmatlik. Bu endi buni nima deb atashdi? Millat mulkiga va jahon merosiga. Chunki bular mana kecha deyildi o'tgan 46-chi sessiyada O'zbekiston hududidagi boylik faqat O'zbekistonniki emas. Albatta. Butun jahon madaniy meros deyapti. Lekin shuni mana shuncha ish qilindi, juda mutaxassislar yuribdi, jamiyat uyg'onyapti, bunga munosabat o'zgaryapti. Endi bu yilgi 6 oyda oling. O'tgan yili 1 yil davomida 114 ta bo'lsa, bu yil 6 oy davomida 117 ta. Demak, qonun buzarlik, zarar yetkazishda uni keyin qayta tiklagan bilan foydasi yo'q uni. Qayta tiklab bo'lmaydigan narsa bu. Buni qarang, faqat pul uchun shunaqa bo'ladi. Faqat mana qarab chiqsangiz, mana hayron qolasiz. Andijon viloyati 9 ta, Buxoro viloyati, Toshkent viloyati 21 ta, Sirdaryoda 1 ta, Namanganda 5 ta va hokazo. Endi Toshkent viloyati ziyonlar, Toshkent shahar, Toshkent viloyati eng ziyonlarda nimasi to'plangan joyda shunday bo'layotgandan keyin endi albatta buni endi obyektiv subyektiv sabablari ko'p, buni sanab chiqish ham mumkin. Lekin achinarlisi bu yetkazilgan ziyon qayta tiklab bo'lmaydigan ziyon. Tillaga sotib ololmaymiz keyin. Ha, xalqni va kelajak avlodni mulkiga xiyonat deb baholasa bo'ladi. Menimcha To'lqin aka bu yerda yana bitta og'riqli muammo urbanizatsiyani to'g'ri aytdingiz. Ko'ryapsiz-ku. O'sha tarixiy arxeologik joylarni buzib o'qiymiz, molxona qurib yuborishyaptimi? Uni ertaga kelib hali yaponlar shu yerda Surxondaryoda yotib qazidi-ku, chiqdi-ku Budda. Chiqyapti-ku. Tepada. O'sha Buddani ham bizani ajdodlarimiz haykallarini yaratgan ular aytyaptiki, sizlardan o'tib bizaga borgan deyapti-da. To'g'rimi? To'liq shuncha qonun, menimcha bir qat'iy qonun chet eldada agar mana bitta baraxtni dargini yulsangiz, masalan, Birlashgan Arab Amirlik 3.5 ming dollar ekan. Shoxchasini sindirsangiz bilmasdan. Chunki shunaqa qilmasa bo'lmaydi. Ayni tabiiy obidalarga yaqinlashib ham bo'lmasa kerak, marhamat. Domla, hozir siz juda og'riqli masalalarni aytyapsiz. Yaponiyadan Koto degan bir olim kelib, Kato kelib shu Sho'rchi tumanida Dalvarzin tepani ustida katta bir tadqiqot ishlari olib borib, necha ming yillik davlatchiligimiz, o'sha yerdagi saroylar, hatto xumlargacha topib berdi. Mana siz bir gapni zo'r aytdingizda, bu bizdagi obidalar faqat bizniki emas, u dunyoning xazinasi. Bugun Abu Ali ibn Sino dunyoni buyuk allomasi. U mana davlat, mana davlatim deyishga o'zi noqulay. Xuddi shunday Buxoro, Samarqand, o'sha Xiva, boshqa joylarda keyingi yillarda ba'zi qilinayotgan yaxshi ishlarni ham aytib o'tishimiz kerak, domla. Mana yaqinda Namanganga bordik, To'raqo'rg'onda o'sha qadimiy axsini axsi shahri, axsi kent. Bobur bobomiz ulug'aygan joy. Ha, butun dunyoga mashhur bo'lgan. Ha, ancha yerda yaxshi ishlar boshlanibdi. Men juda orzu qildim, shu yerda bir katta bir restavratsiya ishlari qilib, har qalay o'sha qadimiy shaharni bundoq bir tiklasak, eng katta turizm markaziga aylanib qolar ekan, sayyohlik markaziga aylanib qolar ekan dedim.
Shunday ishlar mana so'nggi yillarda Bahouddin Naqshband bobomizni aytasizmi, Maturidiy bobomizni aytasizmi? Juda ko'p joylarda mana shu tarixiy obidalarni hisob ziyoratgohlarni hamma ziyoratgoh qilinyapti. Endi meni asosiy aytmoqchi bo'lgan gapim boshqa domla. Mana hozir ko'z o'ngimizda turgan binolar bor-ku. Bu 21 asrning birinchi choragidagi avlodni yaratgan yoki yaratayotgan bebaho meroslari aslida. Biz bularga mana kelajak avlodlar 25 asr ko'zi bilan qarashimiz kerak. Demak, hozir mana bu yangi qurilgan sitilar bu endi O'zbekiston tarixida bu yangi bir inshootlar. Yangi pog'on. Dunyo bilan uyg'unlashgan milliy binolarimiz hisoblanadi baribir. Endi ertaga yana qaysidir bir shovvoz chiqib, mana binoni ham buzish kerak, buni o'rniga buni qilish kerak deb turib, hadeb ariga binolarni buzish masalalarini chuqur o'ylab ko'rish masalasini to'g'ri aytyapsiz. Bu borada ijtimoiy tarmoqlarda ayniqsa Sharofiddin To'laganov degan bir yaxshi bir ariga siyosiy sharhlovchi jurnalistimiz bor. Juda ko'p bong uryapti. Mana shu bino qanday yaxshi, mana bu bino qanday yaxshi. Mana hozir butun jurnalistlar tilida soatli bino degan nomi bilan mashhur. Soatli bino. Chunki qariyb bir asrdan beri qancha jurnallar, gazetalar mana shu yerda bo'lgan qancha buyuk yozuvchi shoirlar ishlagan. Toshkent kurantimi? UZA. Ha, UZA. Shu ataylar shuning nomini kimdir aytsin deb turibman-da. Mana masalan hozir qarang, Qodiriy ishlagan bino bormi? Qani Abdulla Qodiriy, mana kechagi bobomiz har go'ri sovunmagan. Cho'lpon o'tirib ishlagan bino qani? Yoki mana kechagi G'afur G'ulomlar o'tirib ishlagan binolar qani? Demak, xuddi shunday ertaga yana so'raydi. Abdulla Oriflar, Erkin Vohidovlar, Muhammad Yusuflar o'tirib ishlagan qaysi binoda o'tirib ishladi degan gap bo'ladi-da. Shuning uchun hozirgi inshootlarimizga, binolarimizga, obidalarimizga biz kelajakni ko'zi bilan ham qarashimiz kerak. U kelajak avlodni mulkiga aylanib qolish kerak. Sizda mana bir purmona fikrlaringizdan menda mana shunday bir fikrlar uyg'ondi. Tursun aka ko'targan masala shundaki, o'zi 70 yil davomida Imom Buxoriylar yotgan muqaddas joylar u hammasi tashlandi, qolga keltirilib, omborxona, silitra saqlaydigan, mol boqadigan joylar deb yo'q qilindi, bir 10dan biri qolgandirda. Oldin har bir qishloqda bitta masjid bo'lgan, o'sha chiroyli. To'g'rimi, noto'g'rimi? Mana hatto mahalla. Agar hozir siz aytgan raqamlarni biz xalqimiz bong urib ko'tarmasak, 100ta bo'lsa bu qolgani ham yo'q bo'lib ketadi. Endi u mustabid tuzum, mayli u ular endi dahriylar tuzumi, endi ateistik tuzum bo'lgan, o'sha sotsialistik tuzum. Hozir bizani qo'llab-quvvatla degan payti bunaqa qilishini men umuman tasavvur qila olmayman. Shuning uchun ham bu haqda biz juda ko'p gapirishimiz kerak. Marhamat domlalar, mana shu dolzarb mavzu bo'yicha fikrlaringiz. Avvalambor mana hozir yaxshi fikrlar bo'ldi. Albatta, fikrlarga qo'shilgan holda juda katta muammolar turibdi. Tarixiy yodgorlarga e'tibor, uni saqlash, kelajak avlodga yetkazish, demak, kecha, bugun, ertaga. Bu juda murakkab bo'lgan narsa. Buning uchun yillar turish kerak. Albatta, birinchi navbatda uni konseptual asoslarini yasash, yaratish kerak. Uningga xaritasini yaratish kerak buni. Butun O'zbekistondagi har bitta viloyatdagi o'sha tarixiy yodgorliklarni o'zining turlari bor. Masalan, xonaqoq bor, madrasa bor, masjid bor, minora bor va hokazo, xonmon va shunga o'xshagan narsalar borki, ularni klassifikatsiya bo'yicha o'shani xaritasi bo'lish kerak. Bu xaritasi ko'rinib turish kerak ekranda, ekranda ko'rinib turish kerak va shu asosda ishlash kerak. Endi bitta muammo qo'yiladiki, hozir biz o'sha tarixiy yodgorliklarni ta'mirlashda o'sha kadrlarni tayinlash masalasi turadi. Kadrlarni talabga javob beradimi hozirga? Albatta, talabga to'liq javob bermaydi. Buning sababi nimada? Birinchi navbatda oliy ta'limda tayinlanayotgan kadrlarimizni butun ta'lim tizimini o'sha darsligi bo'ladimi, o'quv qo'llanmasini qaytadan ishlab, ularni raqobatbardosh kadrlar tayyorlashga qaratilishi kerak. Buning uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda biz jahondagi mamlakatdagi o'sha ta'mir bo'yicha ishlaydigan yoki masalan san'atshunoslik va boshqa sohalar bo'yicha ishlaydigan olimlarni oliy ta'limlarni o'rgandik. Shunda shu narsa bo'ldiki, bizda yangi fanlar kiritilishi kerak ekan. Hali o'rganilmagan. Masalan, bitta oddiy narsa. Mana prezidentimiz ko'pincha e'tibor beradilar shunga. Bu tarix obidalaridagi har bitta narsada o'ziga xos mantiq bor, mazmun bor. Naqsh. Naqshlarda. Bunda
o'sha naqshlarda majoziy ma'nolar bor. Qani o'shalar, qani kim aytib beradi deb so'raysizlar ko'pincha. To'g'ri, to'g'ri. Ana bu bekorga aytilmagan, hali biz bir tomonga qaraymiz. Shuning uchun kadrlarimizda o'sha sifatini oshirsa, birinchi navbatda ramshunoslik fanini kiritish kerak, ramshunoslik. Buni albatta darsligini. Sherdor bekorga qo'yilmagan-ku. Sherdor. Sherdor bekor qo'yilmagan. Mana bitta sherdorni o'zi mana juda to'g'ri aytdingiz, haqiqatan e'tibor bergan ekansiz. Sherdor madrasasi mana 400 yil 4 asr 5 asr o'tib ketib qoldi. 17-chi asrda Yalantosh bog'ida qurilgan, uni ustozi Hoji Hojimi Dahbedi avliyo bo'lgan, juda chuqur falsafiy g'oya bergan. Hali u g'oya hech kim ochilmasdan turibdi. Buni guldastadek qilib biz majbur bo'ldik, 10 yil ishladi o'sha bo'yicha. Bitta sherdor madrasasini u tepadagi peshtoqida o'sha yerda nima tasavvur? Bu yerda ezoterik ramz asosida, demak, maxfiy ramzda, ekzoterik va ezoterik. Ezoterik demak maxfiy ramz. Demak, hali tarixiy obidalarimizdagi maxfiy ramzlar hali o'rganilmadi. Shunda turibdi. Qarang. Ularni o'rganish har bitta chizig'ida ma'no bor. Masalan, Sherdor madrasasida bekorga sher bilan yo'lbars olinmagan tanasi. Hayron bo'ldim, bunaqa hayvon yo'q dunyoda. Lekin buni ichida majoziy bor, astrolog tomonidan, demak, Muchali burchini Yalantosh bog'ida tug'ilgan yil bilan oyini chiroyli tasvirlagan. Ko'rdingiz? Ana endi yana bitta narsa borki, u yerda ko'rilgan narsalar borki, u yerda shior yozilgan. Inson bu dunyoga kelgan, inson o'zi ikki qismdan asosiy iborat. Birinchi ruhi, ikkinchisi tanasi. Jalol Ahmad Yasaviy aytadi. Tana deydi. Ruh tana. Qalb deydi. Bu ruhdir deydi. Tana deydi. Bu hayvondir deydi. Chiroyli tasvirlayapti. Qaysi biri g'olib chiqsa insonni o'ziga bog'liq deydi. Shundoq ekan biz agar o'sha ruhiy tarbiya masalasida o'sha Yalantosh bog'ida shunday yozdirganki ustozi bilan aytganki o'ta shior yozilgan. Inson ruhiy poklikka ilm orqali erishadi. Ana. Ana buni ertaga ruhiy poklik orqali u komillikka. Demak, biz asosan ruhimizga tarbiyalashga o'tishimiz kerak. Ana shu masalani ko'targan. Hali bu masala ochilmagan. Yana bir masala borki, hali ochilmagan narsalar bor. Bizda turibdi, dunyoda birinchi teleskop yaratilgan, u Toshkentda yaratilgan. Ana. Shayx Ziyaniddin bobo. Masalan, mana shuni bugun eshityapman, bo'ynimga olaman. Mana ko'chada turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib dunyoda teleskop yaratilgan. Men o'zim ko'rib o'rgandim ularni, qanaqa o'rgandi ichidagi butun ilm o'sha yerda turibdi hammasi. Lekin nimagadir biz tashqaridan qidiramiz. Lekin biz o'sha Isaac Newtonlardan ham oldin aniqlaymiz. Endi eng muhim yana nomlar o'sha mutaxassislarni tayyorlaydigan maxsus institutlar ochilyaptimi, bormi? Bor, lekin ularni yana sifatini oshirishimiz kerak ularni. E'tibor bering, bitta fan bilan emas. Bir nechta fanlar bilan uyg'unlikda falsafa, mantiq shunga o'xshagan. Nazariyani dars beramiz, amaliyotda o'qsadik. Nazariyamiz ham eskirdi, amaliyot ham eskirdi. Chunki dunyoda restavratsiya, umuman material shunoslik, uni qadimgi materiallarning tarkibiy qismini boshqasini o'rganish bo'yicha metodika va texnologik jarayon ilgarilab ketib qoldi. Juda ham ilgarilab ketdi. Shuning uchun ham oxirgi paytda mana bo'layotgan e'tibor tufayli oxirgi yillarda buni tortinmasdan aytishim mumkin. Oxirgi yillarda albatta O'zbekiston mustaqilligiga e'tibor katta bo'ldi, lekin aniq manzilli e'tibor oxirgi yillarda bo'ldi. Mana bu o'tgan yildan ko'ra bu yil dinamika o'sganligi bu odamlar onsizlikdan yana battar bo'lishga kirgan degan tasavvur bo'lmasa kerak. Bu demak, oldin shuncha mana to'g'ri aytdingiz boya, nechidir foiz qolgan deb. Yapon olimlarini o'sha Kato, Yamauchi kabi olimlarimizni O'zbekistonning chuqur o'rganilgan olimlar fikri bo'yicha O'zbekistonda maksimum ajdodlar yaratib ketgan moddiy madaniy merosni 25% saqlanib qolgan. Tasavvur qiling, hech bo'lmasa 50% saqlanib qolgan deydi. Shuning uchun ham mana Xiskentda juda to'g'ri misol keltirdingiz. Dunyoning arxeologiya yodgorlari hammasi arxeologik park bo'lib qolgan. U yerda ham bir paytning o'zida sayyohlar yuraydi, ziyon yetkazmasdan, axloq to'kmasdan yuradi. Bir paytning o'zida olimlar tadqiqotni olib boradi. Shuning uchun Samarqand bilan birodarlashgan shahar, Buyuk Ipak yo'lini boshlanishi bu Sian shahri o'sha joyda xuddi shunaqa qilingan Siandaligi 1000 kishilik armiya qaytarib. O'sha yerda arxeologlar qazishma boryapti.
turistlerim bor yaptı, üstü yapık. Yıl önekay orada ilmi tatkata barışı mümkün, turistlerim gelişi mümkün. Ve keyingi bana paytta bugün vakilerde bana neç kim oldu? Muhterem Prezidentimiz Kokhan'a borgan paytlarda o şerdeki kadimi tepanı çıkıp, özleri erinme, yürüp, örgenip, bunu arkeolojik park kılış kerek, bunu o şey nazarda tutup, Aksikent'teki de kılıp, bunu bütün yaşlarımızga, cemiyetge, bu fakat ziyaretge kılıp, fakat gelip biz ziyaretlerin cahayamaz, bu tarihi, tarihimizde örgen edigen, idrak getirdigen cahay buluş kerek, degen, qoyani ilgari sürdüler. Bana kuni keçe, demek, bularken devletli rahbarı, özü manyada milyon teş var. Yangi korxonalar, ijtimoiy vodiydagi ijtimoiy oddiy bo'lmagan murakkab davr, ishsiz ish joyini tamla. Shu payt o'zida bir kun o'sha chiqib, o'sha tepalikda ko'rib, shuni zamonaviy nimaga moslashtirish bo'yicha takliflarni, aniq takliflar berib. Ular ham bu ham ko'rsatib turibdiki, demak, shu e'tibor tufayli mana har yili ozgina ziyon yetkazgan bo'lsa ham shuni aniqlab ma'muriy choralik tortib, agar ko'rkorona buzgan bo'lsa uni jinoiy javobgarlik tortib ziyonni undirish. Achinarlisi ziyon undiriladi, lekin u tiklanmaydi. Lekin yodgorlik meros boshqa tiklanmaydi. Tiklanmaydi. Hozir bitta zo'r g'oyani aytayapsiz. Prezidentimiz yaxshi bir g'oyalarni ilgari suryapti. Faqat gap uni amalga oshirishda. Mana keyingi 1-2 yil ichida butun jamoatchiligimizda prezidentimizda aynan tarixiy o'sha joylarga bo'lgan e'tibor masalasida qaysi gapi hammani hayajonga soldi bilasizmi? Husayn bobomiz, asli ismi Husayn, Abu Ali ibn Sino bobomiz tug'ilgan Afshona qishlog'ini bir tarixiy o'sha bir ziyoratgohga aylantirishga oid bir yaxshi g'oyani ilgari surdilar. Qarang, hammamiz bilamiz Afshona qishlog'ida tug'ilgan deb. Agar o'zini qadriga yetayotgan, agar boshqa davlatda shunaqa bo'lganda bu Afshonani bir bütün haligi ikkinchi registon qo'rgan bo'lardi-da. Demak, mana prezidentimiz shu katta g'oyani ilgari surdimi? Endi mutaxassislar bor o'rganish kerak. Qandoq bo'lgan o'sha Buxoroga mos qandaydir bir binolar quriladimi, boshqa qilinadimi? U bugun qurilganmini ertaga 3-4 asrdan keyin yana tarixiy binoga aylanadi. Lekin qarang, Afshona degan qishloqni butun dunyo biladi. O'sha bitta ibn Sino tufayli. Demak, uni ham mana shunday ziyoratgoh qilish, siz aytgan joylarda ham mana shu haqiqiy shunday ziyoratgoh qilish kerakki, aytganingizdek faqat kim ziyorat qilib ketish emas, yer ma'rifatxonaga aylanish kerak. Yana bitta masala, ba'zilarini restavratsiya qilsa bo'ladi. Ba'zilarini dunyoda ko'ramizki, konservatsiya qilinadi. Uni ham men bir juda ham bir murakkab jarayon ekan, juda qimmat jarayon ekan. Hali moliyalashtirishga ham to'xtarib o'tamiz, chunki tarixiy obidalarni asrab avaylash juda ser xarajat ish. Shu konservatsiya bo'yicha masalan fikrlar bormi? Chunki ba'zan tiklaymiz deb uni o'zimiz sun'iy konservatsiyani Qudusxonaka ikkita pir bor. Mana Fazliddin akam bilan Marhamat Fazliddin aka. Nimasini loyihasini u kishi amaliyotini ta'minlaydi. Faqat ham O'zbekistonimiz boy madaniy meros obyektiga boy davlatimiz. Bu bizni faxrimiz. Buni haqiqatan ham aslab avaylagimiz kerak. Bizda madaniy meros obyektlarini konservatsiya, restavratsiya va qayta tiklash jarayonlari ketadi. Qay holda konservatsiya, qay holda qayta tiklash, qay holda restavratsiya bo'ladi. Buni bizda ilmiy jihatdan, o'sha tarixiy ilmiy jihatdan o'rgangandan keyin ish olib boriladi. Masalanda konservatsiya deganda oddiy arxeologiya obyekti bo'lishi mumkin. Madaniy arxitektura yodgorligi bo'lishi mumkin. Poykent to'liq. Poykent. Poykent arxeologiya yodgorligi Poykent. Buyuk Ipak yo'lining eng katta ochilgani, ochilganini o'sha nima bo'lgan o'rda? Haqiqatan ham zal bo'lgan, tron bo'lgan yoki bir xonadon bo'lgan, shularni hammasini ko'rsatish uchun bu konservatsiya qilinadi. Mana biz Italiyaga borib keldik. Italiyada shu narsani ko'rdik. Pompey Pompeyni ko'rdik. 30 gektar, 30 gektar yeri ochilgan. Pompeyda 30 gektar yeri ochilgan. O'sha endi o'sha ana bo'lib zilzila bo'lib vulqon otilgandan keyin bosib qolgan-ku. Qaysi holda qolgan bo'lsa, shu holda ochib konservatsiya qilib qo'yapti. Uning ustini yopyapti. Nima bilan yopyapti?
oddiy havoza bizda lisa deymiz, lisa havoza bor-ku. Yengil konstruksiya o'shalar bilan yopayapti. Katta-katta maydonlarni. O'sha tajribani biz o'rganib keldik, nasib bo'lsa o'zimizni ham qo'llab ruxsat berilsa, bizlarga o'shani qonun qoidasi bilan konservatsiya ishlarini olib boramiz. Mana ruxsat beruvchi odam gapirsin bo'lsam, nega ruxsat berilmayapti? Demak, sizga assistentlik qilyapman. Juda ko'p joylarni siz aytganda yer osti shaharlari bor-da. Bor, bizda ham bor, bizda ham kam emas. I domla aytganda bu rivojlanish bor. Necha asrdan beri biz rivojlanib kelyapmiz. Rivojlanish vaqtida madaniy meros obyektlariga uyqosh rivojlantirishimiz kerak. Masalanganda o'sha uyg'un bo'lish kerak-da. Hammang uyg'un bo'lish kerak. Keyin madaniy merosni nima uchun biz asramayapmiz, nima uchun ziyon yetkazyapmiz deymiz? Bu bizni o'zimiz xalqimiz madaniy merosimizni tarixini bilmagandan kelib chiqadi. To'g'ri. Eng katta gap shunda. Shu uchun bu har bir madaniy meros obyektini tarixini o'rganib, tarixini yozib haftada bir marta bo'lsa ham bitta madaniy merosni ommaga chiqarish kerak. Targ'ib etish kerak. Shunda ancha rivojlanish bo'ladi. Mana ba'zan tarixdan savollar beramiz-ku, domla to'g'ri, yoshlarga bilmagandan keyin yaqin tarixni Abdulla Aripov kim bo'lgan, shuni bilmagandan keyin odam juda achinib ketasan. Bu qanaqa bu tarixiy obidalarni saqlashimiz bizning tarixiy xotiramizda. Ularsiz biz millat bo'lmay qolamizda. Kato shuning uchun do'p kiyib yurdi shu yerga kelib. Bu meni yur, men qolaman dedi. Ordenlar menim uchun mukofotlar berildi. Ustoz, uzr, o'sha Kato haqida bitta gapda bitta iltimos qilgan ekan. Nima xohlaysiz, men shuncha xizmat qilib berdingiz. Meni mana shu yerga dafn qilsalaring bo'ldi. Bu men uchun faxr degan gapda aytgan ekan, yozib qo'ydi o'sha gaplarni-da. Mana bizda davlatga, millatga, tariximizga munosabat, havas Yapondan kelgan olimniki shuncha bo'lsa-ki, biz uni qadriga yetmasak, endi umuman bu insofga to'g'ri kelmaydi. Uzr. Marhamat, domla. Juda yaxshi gaplar gapirildi. Hozir madaniy meros obyektlarimiz uchun men hozir odam inson omilidan tashqari yana tabiiy omillarni ham bu ham bor-da. Madaniy meros obyektlarimizga ta'siri, ularni yemirilib tugashiga sabab bo'layotgan holatlarni aytib o'tmoqchiman. Bizi madaniy meros arxeologiya obyektlarimiz, arxitektura obyektlarimiz joylashgan joylarda yer osti meliorativ holatda buzilishidan inson omilini ham ta'siri bo'lyapti. O'sha yerdagi daraxtlarni kesilib ketishi sabab bo'lyapti. O'sha binolarimiz joylashgan joyda yer osti meliorativ holatda buzilishiga. Men kecha yaqinda biz bu narsani bir necha yildan beri targ'ibot qilyapmiz. Buxoro shahrida, Xiva shahrida, Ishanqala, Dishanqalaning ichida joylashgan mahallalarda o'sha yerda ekilgan daraxtlarga nisbatan, u yerdagi binolarni qurilayotgan paytda katlamonlar qazilishida, yer osti suvlarini yo'nalishini o'zgartirib ketishiga sabab bo'layotganlarini tushuntirib boryapmiz. Yaqinda tushuntiramiz, bong urishyapti, bong. Marhamat. Yaqinda mana Buxoroga, Xorazmga borib keldim o'tgan hafta. Buxoro mahalliy hokimiyati o'zi tashabbusi bilan chiqib, Buxoro shahrini, eski qadimiy shahrini irrigatsiya qadimiy irrigatsiya tizimini tiklamoqchimiz. Shunga shu loyiha instituti bizga yordam bersin. Biz mana sizlarga qanaqangi kerak ma'lumotlar bo'lsa beramiz. O'sha qadimiy hovuzlar qayerda joylashgan, qadimiy irrigatsiya tizimi qanaqa bo'lgan, meliorasiya tizimi qanaqa bo'lgan, yog'ingarchilik urug'larini hammasini biz qanaqa bo'lsa yordam beramiz. Shuni loyihalashtirib, bizni shu qadimiy irrigatsiya tizimini tiklashga bizga yordam qilinglar deb o'zlari tashabbus bilan chiqdi. Biz juda xursand bo'ldik. Keyin yana tavsiyalar berdik. O'sha viloyat hokimini qurish bo'yicha uni o'zi chiqib, siz o'tgan safar kelganda tut daraxti to'g'risida gapirgan edingiz, seminar o'tkazishgan edi. Shunda aytdik, tut daraxti shunaqa narsaki, o'zini tepa qismidan 2 barobar katta uni ildiz qismi bo'ladi. Yer ostini meliorativ
holatini saqlashga juda katta xizmat qiladi. Yozda jazirama mana hozir ko'chada bo'lyapti, jazirama issiqda namlikni saqlab turadi. Qishda ko'p yog'ingarchilik, kuzda, bahorda bo'lganda o'zidan olib ispareniya qilib, yana meliorativ holatni mo'tadil ushlashga xizmat qiladi. Shuning uchun mana o'zi bilan birga yurib Buxoro o'sha bitta eski shahardan markaziy qismida 200 dan ortiq tut daraxtini sanab chiqdik. O'zi ko'rib, men shu yerda yashab, shu narsaga e'tibor bermoqchiman. Ajdodlarimiz qanchalik buyuk bo'lganda, ha, juda ham oqil me'morchilik san'atini egallagan, juda ham oqil egallagan biz ota-bobolarimiz. Bu faqatgina bog' yaratishda, imorat qurishda, qo'yinki hamma sohada, irrigatsiya, meliorasiya sohasi bo'yicha juda ham katta bilimga egasi bo'lgan biz ota-bobolarimiz. Men Xorazmga bordim, nima Xivaga, Xivada ham ular ham mana harakat qilishyapti. O'sha eski zotsak hozir 8 ta hovuzni mavjudligini, u hovuzlarni hozir zamonaviy qilib toshlar bilan qoplab olganlaridan tozalashib, shuni tiklaylik deb ular ham tashabbus bilan chiqishyapti o'zlari. Shunga biz maslahat beringlar mutaxassislar, mutaxassislarga. Demak, ularda qiziqish paydo bo'lyapti. Qiziqish paydo bo'lyapti. Bizni ota-bobolarimizni qurib ketgan narsalarga e'tibor kuchayapti odamlarda, tushunib yetyapti shu narsani. O'shaning uchun yana ham mana buni ko'rsatuvdi, bungacha ham ancha ko'rsatuvlarda bo'ldik. Targ'ibot juda yaxshi narsa ekan, odamlar shu narsani tushunib yetyapti, ko'ryapti. Oldin masalan o'sha mana Tursun Karimovich aytib o'tdi, odamlar ongsizlar ravishda, ba'zan ongli ravishda ham o'sha ziyon yetkazyapti boshqalar. Hozir odamlar shu iloji boricha ehtiyot qilishga harakat qilyapti. O'sha mahallalarimizda har bitta guzarda masjid, masjid oldida hovuz, o'sha hovuzni oldida qandaydir bog' bir odamlar o'tiradigan joylar bo'lgan. Shularni tiklashga odamlar o'zlari homiy topib tiklashga harakat qilyapti. Odamlarda bizning madaniy meros obyektlarimizga nisbatan tushuncha o'zgardi. Bizi mustaqilligimizdan keyin odamlar shu narsani tushunib yetyapti endi. Asta-asta tushunib yetyapti. Bu narsalarni avaylab asrashimiz. Mana men bir mahallaga borib, o'sha qadimiy masjid topgan edik. Shuni borib, ularga bir 5-6tasi chiqdi-da, "Ha, bu buzilib ketgan vayrona narsani nima qilasizlar? U bu" dedi. Dedi, "Keyin sizning mahallangiz dedim, bir 10-15 yil bo'ldimi qurilganiga" dedim. "Yo'q" dedim, "bu qadimiymi?" desam, meni ota-bobom, bu ruslar ham kelmasdan oldin palon vaqtda ham meni mahallam bo'lgan, biz mahallamiz bo'lgan. Isbot to'g'ri bering mahalladan dedim. O'shani isbotini to'g'ri bering. Bormi o'sha mahallada isbot? Birorta qadimiy binoni menga to'g'ri bering. Mana shu bitta qadimiy, bu ham 19. asr ekan dedim. Siz hozir dedim menga 16. 15. asrda aytyapsiz. Buni kelajak avlodga ko'rsatib, isbotlab beradigan narsalar mana shu. Degandan keyin hali mahallaning keyin yana ham qiziqish bilan tikdi. Hozir juda ham go'zal qilib tiklashib qo'yibdi. Borib ko'rib biz juda xursand bo'ldik. Endi shunaqa targ'ibot ishlarini juda kuchaytirmasak, endi qanday qilib muqaddas qadamjonni sotib bo'ladi? Buzib bo'ladi. Oldin odamlar bundan juda qo'rqqan, Allohdan qo'rqqan. Biz ham mana shu chekkalab o'tardik. U bolam ehtiyot bo'l derdi bu ziyoratgoh. To'g'rimi yo to'g'rimi? Bir nima tashlashdan qo'rqardik. Endi bular to'g'ridan to'g'ri mani o'zim ham ko'rganman, borib o'rab olib oshxona qilib tashlayaptimi? U yerda qabristonku aslida. Aslida buyuk zot dafn qilingan-ku. Endi ustiga shashlik qo'yib biz zamonaviy o'yin kulgi qilamiz-da. Uzr. Haqiqatan ham masalan, lekin targ'ibot tashkilot ishlarida bizning ma'naviy hayot jurnali ham bu o'rinda qarab turgan yo'q. Mana shu hozir domla aytganlaridek Askent masalasi bo'yicha bir katta targ'ibot ma'naviy hayot jurnalida katta bir berildi. Undan tashqari o'sha Dazvorjon tepa haqida juda chiroyli materiallar berilib borilyapti. Endi hozir bizni tarixiy obidalarda haqida qatirim nomlab aytganlaridek faxrlansa arziydigan bir yurtimiz bor-da. Mana 20-chi asrda bundan 100 yil oldin Qudus aka mana shu Buxoroni o'zida 100 dan ortiq minora bo'lgan ekan. 100 dan ortiq minora. Bugungi kunga borib qarasangiz, Buxoroda yo 10 ta, yo 15 ta minora, yo bor yo yo'qda.
Endi biz o'sha ma'naviyatimizni, ma'rifatimizni o'ntirdan aytganda domlamiz ekanlardi. Biz shakllantirishimiz kerak. Yoshlarimizni ham bugungi kunga o'sha tarixiy obidalarni o'sha asrab avaylashga boshqarishimiz kerak. To'g'ri yo'naltirishimiz kerak domlalar. Mana shu o'rinda ma'naviy hayot jurnalida juda keng targ'ibotlashlar borilyapti bu haqida. Juda katta ishlar qilinyapti. Mana kechagina bir yaxshi bir narsani eshitdim domlalar. Hozir o'zingiz aytdingiz Quddus aka Imom Buxoriynidan borganda Arabistonga shu dedi o'ra olib dedi kirgizman dedi. Umuman dedi yopib qo'ydikin dedi. Kirgizman dedi. Keyin dedi bizni dedi tilchimog'imiz borib dedi. Bular o'sha O'zbekistondan kelgan. Imom Buxoriyni oldidan kelishdi. O'zbekistonlik degandan dedi. Shu dedi o'sha politsiyasi boshqasi dedi hammasi odamlarni chetga chiqarib faqat o'zbeklar uchun deb dedi yo'l ochib ber dedi. Bir ota bobomizni qilgan ishi uchun butun mamlakat, butun yurtimiz shunchalik izozda. Nechta davlat boradi u yerga? Bizni bunday meroslarni qadriga yetishimiz kerak. Albatta bularni asrashimiz kerak. Samarqandda o'sha Registonda bo'yna juda chiroyli domla ta'riflab o'tdi. Bu yerdagi har bir naqshda, har bir so'z yotibdi. Har bir nechta insonlarni ilohiy kalimalar yotibdi, yotibdi qanchalar. Ularni bugun biz qadriga yetmasak ertaga bizdan keyingi avlodga nima qoldira olamiz? Bizdan keyingi avlod bizga nima deydi? Shuning uchun prezidentimiz kecha hozir Xorazmga borganda, Qirg'izistonda prezident kelganda borib, o'sha Xivada qarang qanday chiroyli aylantirib, har bitta narsani borib, o'sha qo'shni davlatimizning prezidenti borib, qo'lma-qo'l ko'rib yo'q, bo'lmasa nimani ko'rsatadi? Nima kerak, faxrlanyapti-da endi. To'rt etajli uylar. Bu narsalarga e'tibor berish kerak, domlalar haqiqatan ham. Buni biz his qila olishimiz kerak. Buni biz doim mashg'i yoshlarimizga targ'ibot va tashkilot ishlarini olib borish juda yaxshi bo'ladi. Men dunyoni muzeylarida ko'rganman, eshitganman, bir parcha Rimdan kam emas-da bizda, masalan, Rimdan kam emas. Bir ustundimi parchasi, shu palon asrdan bizga meros qolgan deb o'rab oynalarda saqlab qo'yibdi. Bir parcha cho'p deylik endi, bir parcha yog'ochmi? Lekin o'sha davrdagi. Mana ular qanaqa munosabatda. So'z navbatini sizga bersak, marhamat. Aynan madaniy meros agentligi tashkil etilgandan beri juda ham nima deydi, xalqimizga, umuman yurtdoshlarimizga madaniy merosning ahamiyatini yetkazish bo'yicha juda ham samarali ishlar amalga oshirildi deb ayta olamiz. Agentlik tashkil etilgani 2021 yilda agentlik sifatida tashkil etilgan bo'lsa, mana oradan 3 yil vaqt o'tdi. Bu juda kam vaqt, lekin shunday bo'lsa-da tariximizni, madaniy merosimizni himoya qilish borasida ko'zga ko'rinadigan, ayta oladigan, maqtana oladigan natijalarga erishdik desak, adashmagan bo'lamiz. Jumladan mana 2024 yilda ham alohida ilmiy ekspert kengashi tarkibi tasdiqlandi. Madaniy meros agentligi hamda uning nizomi tasdiqlandi madaniy meros agentligi tizimidagi ilmiy ekspert kengashini va respublikamizdagi jami 8366 moddiy madaniy merosning ko'chmas mulk obyektlarida bo'ladigan qurilish, ta'mirlash, buzish, restavratsiya, tiklash ishlariga aynan ushbu kengashning ilmiy asoslangan xulosalari yordamida amalga oshirish yoki ruxsatnomalari bilan ishlarni amalga oshirish bo'yicha qat'iy tartib o'rnatildi. Bunda masalan bitta savol. Endi o'zi sanoqli qolgan 25% bu taxminan. Chunki uzoq yillar endi pul ajratish ham muammo bo'ldi-da, bularni saqlash qiyin. Qarash kerak, ta'mirlash kerak. Shu hozir O'zbekistonda mayli boriga shukr, endi boshqa ilojimiz yo'q. Qanchasi tekislab tashlandi, tepalik deb. Qanchasini mana yangi zamon alik qo'shtirnoqchilik tadbirkorlar ham mana 120 ta deyapsiz-ku. Hammasini qat'iy bir ro'yxatga olib, mana shu prezidentimizning farmoniga tayanib, muhrlab, jali chizib qo'yadi-ku, ip bilan bo'lsa ham o'rab, teginilmasin, tarixiy obida, chet ellar shunaqa-ku. Hozir mana muhtaram prezidentimiz, hukumatimizning bu boradagi olib borayotgan ishlari faqat bir da'vat yoki jamiyatni bir uyg'otishni yo'li bilan emas, qonunni yana ham bu borada mustahkamlash, takomillashtirish bo'yicha. Mana o'tgan yilda o'zida 10 dan ortiq vazirlar mahkamasining hukumat qarorlari qabul qilgan bo'lsa, ikkita qonun o'zgartirildi mana shu madaniy meros bo'yicha. Bir xil ma'muriy mana ma'muriy
nimalar jazo berishlar jinoiy javobgarlikka ko'chirildi hatto. Mana oldin ma'muriy bir shtraf to'lab ketardi, hozir lekin u jinoiy javobgarlikka tortiladigan bo'lyapti. Endi mana to'g'ri aytdingiz, mana oldingi davrda turli bosqinchilar buni madaniy merosimizni yo'qotgan. Chunki ular hasad qilganda hasad. Yo, uni mafkuraviy asosi bo'lgan uni. Bu xalqni o'zligini yo'qotish uchun avvalambor uni merosini yo'qotish kerak, tilini yo'qotish kerak, tamom. Boshqasi kerak emas. Ana shu ma'noda 1926 yilda Massonda chiqargan kitobi bor. Minareti degan kitobi bor-da, Sridnyaz degan. Shu kitobda yozdi, hujjatni yozib qo'yilgan. Mana Ulug'bek rasadxonasini ochgan Vyatkin rus olimi bor, arxeolog. Shu o'sha yerda sahnani yozadi bir epizodni. Turkiston gubernatori Samarqand Registonni ko'rsatish uchun Peterburgda mehmon kutib turadi. Shu paytda Vyatkin aytadi: "Hurmat nima endi muhtaramaligi nima gubernator Buxoro amiri vaholanki Samarqand rus chorrasi tomoni bosib olingan shahar. Ular idora qilyapti. Buxoro shu paytda mustaqilroq edi. Buxoro amiri Registonni saqlab turish uchun berayotgan puli, vaqt puli yetmayapti. Minorlar qishayapti, qoshinlar to'kilyapti. Shunga ozgina yordam bering. Doim biz Peterburgdan mehmonlar kutib olyapmiz-ku, Moskva Peterburgdan. Tushi to'kilib ketmasin degan paytda siz qanaqa odamsiz? Siz bilmaysizmi, bu chor bizning imperiyamizni manfaatida bu minorlarni, bu yodgorliklarni mumkin qadar tezroq yo'qotish bizning manfaatimizda dedi. Shu yerda e'lon qiladi. Mana shu qarang, shu yerda yonida turgan harbiy qo'mondan aytadiki, ruxsat bersangiz dedi, qaysidir joyda aytadi, o'sha joyga o'xshab dedi, bu Samarqanddagi minorlarni ham dedi, paloncha nimalar bilan, zambaraklar bilan bir kecha tekislab tashlaylik dedi. Mana qarang, shu paytda mehmon kelib qoladi, suhbat to'xtaydi. Mana endi u paytda, endi hozirgi paytda bizga hech qanaqa bosqinchi ham qilayotgan yo'q. Asosiy xavf, mana asosiy xavf avvalambor vaqt bo'lyapti. To'g'ri. O'z vaqtda konservatsiya qilmasak, ertaga bu mutlaqo o'z konservatsiya ham qilib, restavratsiya ham qilib bo'lmaydigan bo'lib yo'qolib ketadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi inson faktori. Bu yerlarni o'zlashtirish, mumkin qadar yodgorlikka shu muhofaza hududiga kirib borib amallab bir narsa qurish, oshxona qurish, suv o'tkazish, pasta tuzni ko'paytirish. Bu inson omili, irrigatsiya boshqa. Uchinchisi, mana bu o'zini shaxsiy manfaat nuqtai nazaridan mumkin qadar shu yodgorliklarda molxona bo'ladimi, choyxona bo'ladimi, bilmayman, yana nima xona bo'ladimi, qurish uchun mumkin qadar uni nima qilish. Mana jahonga mashhur Bolaloq tepa, Qolchan tepa yodgorliklari Surxondaryoda. Borsak shuda hududda muhofazada egallab turgan odamlar tuprog'ini kesib ichiga kirib yana molxona quryapti. O, baraka topkir, umr bo'yi shu molxonada o'tib ketsang-ku buni bu yodgorlikni. A vaholanki bu yodgorlik saqlanib qolsa butun dunyoni yaponlar shu turna qator keladi dalvarzinlarga. Turna qator keladi yaponlar bu kitoblarda bor yodgorlik qayerda ekan deb. Shuning uchun bu bitta misolni keltiramiz. Bundan 20 yil oldin O'zbekistonda xalqaro birinchi fotokonkurs e'lon qilindi. Xalqaro. Shunda g'olib bo'lgan kanadalik bir yosh 25 yoshli qiz kelib aytdiki, "Men Langar qishlog'ini Qashqarda ko'rib ketishim kerak edi. O'zbekistonda bo'lib turib, Badiiy akademiya raisi bo'lib turib, yonimizda shuncha allomalar yashab turib, biz borib ko'rmagan ekanmiz." U Kanadadan chiqqan kitobni olib kelib aytibdiki, "Men shu Langar qishlog'idagi Langar masjidini borib ko'rishim kerak." Shu qiz tufayli birga borib, ana mana shu katta langar, yangi langar, kichik langarni ikkita bebaho masjidni o'zimizga kashf etdik. Mana bu ham bir muqaddas. Mana bu ma'muda qilish kerak. Endi hozir yana bitta katta xavf, mana kuni kecha UNESCO nimasi deb aytildi. Bu iqlimni o'zgarishi tufayli bir paytlar yam yashil bo'lgan regionlarda qurg'oqchilik, ob-havoni nihoyatda qizib ketish natijasida yodgorliklarga ziyon yetyapti. Uylardagi namlik qochib, ularda g'ishlarni bog'lab turadigan nimalar nimadan chiqyapti, o'zini holatdan chiqyapti va bu yuzaga shuning uchun mana bu loyihachalarimiz, mana bu restavratsiya markazlarimiz hozir O'zbekiston bo'yicha restavratsiya markazlari tuzildi, qaytadan tiklandi. Yangitda mana faoliyat yuritib boshladi mana Fazliddin aka. Shular zamonaviy texnologiyalar bilan faoliyatni demak rivojlantirib
takomlashtirish kerak. Nomlatmoqchi bo'lganda bizdan ko'ra tashqi davlatlarda bizni tariximizni juda qiziquvchan va izlanuvchilar juda ko'paygan. Chunki bebaho. Biz haqiqatan bebaho. Biz uni oldida uyalishimiz kerak. Biz Vyatkin ham shunaqangi kitoblarni o'qib kelib, Ulug'bek absolyutasini topib bergan-ku Vyatkin. Va u ham bitta vasiyat qilgan, iltimos qilgan. Men vafot etsam, hozir Ulug'bek nimasi bor, rasadxonasi. Shuni yoniga dafn etinglar deb o'zini tarixga muhrlab ketgan shu katoga o'xshab. Hozir ham turibdi. Chetdan bobolarimizning kitobini o'qib kelib, ular bizga haligi kashfni topib beryapti. Bu ham sadoqat. Mana tarixga tan berish hikmat. Bu hikmat. Bu hali yana davom etadi. Agar indamasangiz, o'shani ham hozir bitta qo'shtirni ochidagi udda biron, uni ham ichida bir restoran ochib yuborishga tap tayyorlar yo'q emas. Men nazarimda sizni gaplaringizdan kelib juda ehtiyot o'sha gunoh ekanligini boya Bahodir yalang to'sh aytgan-ku. Bu tanamiz endi inson farishta bilan hayvon o'rtasidagi mavjudot deydi. Qayoqqa qarab intilsa o'sha bo'ladi deydi. Marhamat. Biz Toshkent arxitektura qurilish universiteti laboratoriya mudiriman. Yaqinda bizda qurilish materiallari laboratoriyamizda ilmiy tadqiqot ishlarimizda restavratsiya laboratoriyasi ochdik. U laboratoriyamizda bakalavr talabalar, magistratura, doktorantura ilmiy ishlarni qilishadi. Bakalavr talabamiz Yoqubov Doniyor aynan Xorazm viloyati Xiva Ichonqaladagi tosh hovli saroyini ilmiy tahlil qilib chiqdik laboratoriya bilan birgalikda. Ana qara. O'tda orol quriganligi sababli tuz yemirayotgan ekan. Ana ko'rdingizmi? Mana ilm nimaga kerak? Endi nimaga bir xudo xolasa bir shuni asrash uchun nimadir o'ylab chiqasizlar-da? Da, bunga xulosa beryapmiz. Xudo xolasa endi bu yog'iga ularga tekshirayotganimizni xulosasi oldinda nima material, qurilish materiali ishlatilgan bo'lsa, shunga yaqinroq qurilish materialini xulosa tariqasida beryapmiz. Qiziquvchilar ko'pmi shu restavratsiya faniga izlanuvchilar, qiziquvchilar yoshlarning ichida? Ko'p. A? Ko'p, endi ko'paydi. Laboratoriyamiz ochilganligi sababli endi ko'paydi. Zamonaviy laboratoriya. Zamonaviy. Men shu qizlarimizni shunday murakkab sohaga o'zini baxshida qilayotgandan juda xursandman. Qoyil qolish kerak. Faqat saflaringni kengaytiringlar. O'zi shu abadiyatga daxldor bu ishlarga jalb qilinsa, insonni umrida ham bir alohida. Endi bu yigitimizga ham ikki og'iz so'z beraylik. Xo'p, yuqoridagi fikrlarni eshitdim va o'zim uchun tahlil qildim. Shu gaplarning orasida Fransua Mitran, ya'ni sobiq Fransiya vaziri 97-yil Xiva shahriga kelganda ekan. Xivani bilmagan fransuz bu fransuz emas. Ana. Shunday kuchli gaplari borki, men hozir umumiy xulosa yig'ib chiqdim. Keyin targ'ibot masalasida ustozlarimiz va hammamiz gapirdikki, Sharl Monteskyening bitta gapi borki, o'z kitobida yozadi. Farzand tarbiyasida farzandga vatan tuyg'usini singdirish uchun vatanga bo'lgan muhabbat avval otada bo'lishi kerak. Demak, biz hozir gapiryapmiz, faqat yoshlarimiz. Yoshlardan oldin otalarimizni tarbiyalashimiz kerak. Bizga yetkazuvchi asosan katta yosh avlodlari va katta yoshdagi o'qituvchilarimiz avvalambor. Xo'p, UNESCO'ni endi bilamizki, men Angliyada bitta ilmiy maqolada o'qiganimda 4000 dan oshiq qalalar bor qadimgi. Ularning har biri 12-chi asrdan boshlab qalalarni ro'yxat tuzilgan. 4000 dan oshiq. Ular shahar sozlikda shunaqa bir tartibda qurishganki, eski shahar qismi aytamiz o'zimiz tilda, eski shahar qismida, ya'ni tarixiy obidalar saqlangan joydan kamida 15 km uzoqlikda yangi shaharni qurishgan. Bu yoqda daryo Temza daryosi ajratib turgan ularni hammasini. Shuning uchun ham Shotlandiyada, Irlandiyada, Angliyaning o'zida tarixiy obidalar juda ham ko'p. Yana bir misol Chexiya, Praga, ya'ni Sharqiy Yevropa davlatlarida ham bu amaliyot joriy qilingan. Hozir yana aytyapsizlar, meni tushunishim bo'yicha bitta tadbirkor kirib, Ichanqalaning ichida savdo markazi qurib olyapti. Buni nahotki shahar hokimligi yoki viloyat hokimligi, tuman hokimliklari e'tibor bermasdan ko'z yumib. Demak, bunda eng katta ayb o'zimizda, ya'ni mas'ullarda bo'lyapti. Demak, mas'ullarni mas'uliyatini oshirish kerak birinchi navbatda. Bu yoqda yoshlarga yetkazamiz, yoshlar yo'q. Avvalambor davlat amaldorlariga yetkazishimiz kerak. Davlat amaldorlaridan keyin yoshlarga yetib boradi.
Vazirlar Mahkamasining mana oxirgi qabul qilingan qarorida bo'yicha, nizom bo'yicha endi hozir O'zbekiston hududi tarixiy shaharlar, tarixiy madaniy meros obyektlarini bironta atrofda quriladigan bino o'shanga mos uyg'un bo'lmasa ruxsat berilmaydi. Xo'p, katta rahmat biz uchun ajratilgan vaqt endi mana tugayotgani haqida aytib turishibdi. Bu hali bu ko'rsatuvimizdan o'zimiz qoniqmadik, chunki aytiladigan gaplar juda ko'p. Men bu yosh yigit fikrlarini to'la qo'llab-quvvatlayman. Biz kattalarni zimmasida avvalo biz mas'ullar, bular yosh. Bizani zimmamizda, shuning uchun hammamiz chuqur anglashimiz kerakda bu bebaho, muqaddas, ilohiy qadamjolar, ilohiy tarixiy xotiramiz. U ajdodlarimiz biz uchun qurib mana ketgan shular qos va ularni asrab avaylash qadriga yetish va kelgusi avlodlarga buyuk tariximizni obidalarini yetkazish har birimizni muqaddas burchimiz. Pul topiladi va lekin Bahodir Yalangtosh qurdirgan Sherdor madrasasi hali turibdi. U bebaho, 1 milliard dollar emas, 1 trillion dollar emas. U bebaho. Endi shu o'rindani keyingi ko'rsatuvda aytamiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan biz bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Tarixiy obidalarimizni asrab avaylash borasidagi nima deydi tizimli ko'rsatuvlarimizni biz yil davomida davom ettiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Ayol tadbirkor. Demak, oldin ko'rishganmiz.